Telefonni alishtirishga стоит mikan, nima deysiz? Yaraymikan? Telefon 15 ishlatgan bilan undan to'liq foydalanmasa, u foydasi yo'q. O'shanga. Bizda ko'pincha trading xizmati telefondan telefonga alishtirishardi. Bu gal 15 Pro Max olib kelibdilar. Akamizni o'rniga MacBook Air qilib beramiz. M2 chipda 16 256, 13 600 diagonal. Aka, ochavering. Shuni. Mana shudan yetorsiz bo'ladi. Aka, ko'pchilikni qiziqtirgan savol, nima ish uchun olasiz endi MacBookni? Ofis. Ofisni ishligi. Ishlagan. Telefonni alishtirishga стоит mikan, nima deysiz? Yaraymikan? Telefon 15 ishlatgan bilan undan to'liq foydalanmasa, u foydasi yo'q. O'shanga. Sotaveraymi? Mana buni ham ochaverasiz. Oldim bularni. Midnight rangini olibdilar.